sizler için birinci kol optimum narxlarda, ustalarda, xonadonlardan, stol mebellarda tanishtirmoqchimiz. Orzorova deganlar uchun 3.5 million so'm nomli svag, 12 kishilik. Hop, O'zbekiston bo'ylab dastavga kelishilgan holatda hozir eng moda bo'layotgan yong'oq pasollarimiz. Bu ham 12 kishilik. Xohlasangiz buni 20 kishigacha yasab ham berishaveradi. Hop, narxi 4 million 800 so'm. Xuddi shu yong'oq pasonimizni oq varianti. Bu ham o'ta chiroyli o'ziga yarasha. Xohlasangiz keyin hozir eng moda bo'layotgan kobra pasonimiz. Bu ham 12 kishilik. Narxi 6 million 800 so'm. Xohlasangiz xuddi shuni kapalak fasoni. Bu ham o'ziga yarasha o'ta chiroyli chiqqan. Bu ham 6 800 000 so'm. Ko'rib turganlaring xonadondagi ishlab chiqarish seximiz birinchi qo'l, pastda raqamlar qoldirganmiz, telefon qilib olasizlar.